چه کلودم؟ کان خودت لازم بیرونی. هاش. حالا عالی معلوماتی زیاد کنن. حاضر تیو، اخو کورس لرگی برم اما. آه یخش. شو سفر گرانت اساس تا اخش کی کرشم گی سفای جواب دیش وقت. اونا قدر یخشه. فقط من یه خواهد کاتو بکره. اگر شلیمن سیز، من شخصی کاتو بم با بیشلیس. خب، مایلم. کمپیوتر ده شلیشی بلست ما؟ ورد ده شلیشی بلما. بولد، شنوسن اوز یده. بزگه دور کرست. حجت لریزه کادر لبولمه گه آبارو تاب شدیم. اشکه کردم ده ساب دیم. خب، رحمت. توختیم. اسمی زید مدیزه بود؟ اسمم سنبوله. سنبوله؟ جدیم چرا لیکن؟ رحمت. مایله؟ سنبوله. خایله. اسمی هم موزگی اخشیب چرا لیکن؟ سنبوله. سنبوله جان سنبوله. سمینین خالم سره. Yenge katıbı aldıysa diye bir işittim. Hı? Katıbanın işini ben kıymayayım ben ki. Doğru. Ben işime dörtgenim yok. Asabileşmeyin. Asabileşmeyin mi? Sonra değil ben cevap verdim. Ben ham yigirmete çıkıs geldi. Ulan içinden şu kız terle geniş için soradım diye. Ha duç ki geniş kalmayayım ben ki. Oldun suhbatlashiladi. Ishga yaraydimi, yo'qmi? Misol uchun, kompyuterda yozishni bilmasa, men ishga olib qo'ysam, keyin qanaqa uni bo'shataman? Internetga chiqib olib, meni nohaq ishdan bo'shatishdi deb hamma yoqqa jar solsa, keyin nima bo'ladi? Shuning uchun ishga olayotganda shoshib bo'lmaydi. Chirtib-chirtib olish kerak. سوزر مخان کوزلر نسوزله تغنه؟ بنا مده یعنی؟ ایو، اوز شون چکیه ایتدم منگه اونقا پیچین گپلر اینه خمه اگه بر فریب یارگی اوچرب قالدم اوکش که اپ کرمانده وده قالده پولمز آب شیش نمک گنی او او اوزم با کچم بلن کرسم انا ما آب کرب قویدم دب الدم آخچ با گنه گم یارم از شنخ مدت حمله هم کپه گنده یه وای تقل بیاتب دکو من اخو آدم لنه چه اوزو یک قوارش کری خار میده وای قخ کرب گواز چقی اوزین چق بانو سن اوزین باز سنبوله خان بله که نیز بولده وای اوی هم شویش خانه دشتیده وای شنقمه اون ده ازور اوزیله چه قخفه ایچ واسلامه دم آلب نمه سنه سوره بیچی بکره ایمه نمه دیگه نیم بو سنه باشلغه ایمه اما توره باشلغم سیز لیکن ایرم سیز نمه بیگانه ایار بلن قخفه ایچ بوتر سیز قره بوتر شم کره ایمه سنبوله خان سیز چیقیب تورا قالین خب بولادی منگه قره نمه همان آلده شرمنده قماخشمسن اگر شرمنده بومیدسیز قدمیزی بلب باسین ایرکلگینی ویده قلسن شنیمه بیایش خانه کیوین چه؟ خانم یک کرشی نالدن تقلیت با رخصت سوراب کرگن یه نشناقه کسین خیده لسن یوغه خیده بوبسیز قنی خیده بکورین چه؟ خالیز نمکه چرکن کورمز موسیقی
Nima? Kotibada gapim bor edi. Haqqim yo'qmi? Ha endi kotiba bo'lsa, unga gapirmasdan qanday ishlaydi? Dadajon, tushunib turibman. Lekin xo'jayinlar xonasida kotibasi bilan qahva ichib o'tirmaydi-ku. Ey, meni oldimga chaqirsam, xonasida qahva ichib o'tirgan ekan. Qahvasi bilan kirib keldi. Yo, tashqariga tashlab ketmayman-ku. Unga vazifa berib otdim. Kelib shallaqilik qilib janjal boshlasa deng. Hech qanaqa janjal qilganim yo'q. Hop, nimaga unda xonamga bostirib kirding? Taqillatmasdan. Kotibingiz yo'q ekan. Xonangizda bormisiz, yo'qmisiz deb eshikdan birov qaradim. Nima bo'pti? Menga qarang. Ishxonada eringizni hadib tergab kulgiga qolmang. Eringizni bu rahbar degan nomi bor. Yaxshi emas bu tan begonalarni oldida, begona ayollarni oldida janjal qilish. To'g'ri aytasiz. Xuddi bu boshliq men uni ishchisi deyman. Men bilan yana gap talashishiga nima bor ekan? Kelin, gap talashmang. Eringizni obrosini to'kkaningiz qolat faqat. Menga qara. Umuman xonamga yaqinlashmagin. Bilib-bilib ishingni qilgin. Shunchadan beri bilib-bilib ishimni qilib yurgandim. Lekin sumbula kelgandan keyin o'zgarib qoldingiz. Hech o'zgarmagan. Agar o'zgarsa, men o'zim kovshini to'g'irlab qo'yaman. Oldin ham kotiban bo'lgan. Nimaga ularga innamagansan? Hozir qiliqingni boshlading. Oldingi kotibingiz semiz, besunaqa edi. U katta xo'jayinni jiyani edi. Bo'lmasa allaqachon uni ham haydab yuborgan bo'lardingiz. Kelin, bo'ldi endi. Pashadan filasamaylar. Endi bilib-bilib ishlaring qilinglar. Kap-katta odamsizlar. Endi bunaqa qilib yurishingizga yarashmaydi. Meni bilasiz-ku. Ha? Ya, faqat odamga chaqma chaqarlik qilibdi. Ha. Yo'q, meni urushmadilar. Meni yonimga oldilar. Ha. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, xo'p, xo'p. Ertaga hal qilaylik shuni. Xo'p bo'ladi, bo'pti. Kim bilan gaplashdingiz? Nima edi? Salmishing bor. Kotibingiz bilan gaplashdingiz, to'g'rimi? Ha. Ana bilib qoldingmi? Kotibam bilan gaplashuvdim. Xo'sh, ish bo'yicha gaplashdim. Oldingi kotibingiz bilan hech ham uyda gaplashmasdingiz-ku? Gaplashganman. Faqat sen e'tibor bermagansan. Bo'lmagan gap. Bo'lmagan gap, bo'lmagan gap deyurmagin-da, bor ovqatingni qilgin. Qorin ochdi. Ovqat yo'q sizga. Boring, o'sha kotibingiz tayyorlab bersin. U qahva damlashga usta-ku. Balkim ovqat tayyorlashni ham qoyillatar. Ovqat qilishni ham qoyillatsiz kerak. Siz men qilgan ovqatlarni yemabsiz, bu dunyoga kelmabsiz. Yo'q, nima ovqat qilishdan bilasiz? Sizga qanaqa ovqatlar yoqadi? Menga ham. Menga xamirli ovqatlar yoqadi. Voy, shunaqangi uyg'urcha lag'mon qilishni bilaman, yesangiz bir umr mazasi og'zingizda qoladi. Yo'q. Ishonavering. Cho'zma lag'monni shunaqa ingichka qilib cho'zaman, soch tolasidek bo'lib ketadi. Chichvarani daniydi qilib tugaman. Mantini gapirmasam ham bo'ladi. Etsam mazas qochadi. Mazam qochib bo'ldi lekin. Qachon qo'lingizdan lag'mon yeyman? Ertaga o'z qo'llarim bilan cho'zma lag'mon qilib kelaman. Bir yeb ko'rib baho berasiz. Bo'ldi. Kutaman. Sumbulaxon. Ishtahamni ochib yubordingiz. Yuring pastga tushib, oshxonada bir narsa yeb chiqamiz. O'zi endi ish boshlandi. Tushlikka hali ancha boru? Hozir hech kim yo'q.
bemalol o'tirib, mazza qilib gaplashib, ovqatlanamiz. Keyin ham tushib qolmasmikanlar? Hoy, ishtahani bo'g'ishingizni qarang. Keyiniz tushmaydi. Ish ko'p. Unaqa bo'lsa yaxshi. Ketdikmi? Yuring, ketdik. Yana xonamga taqalatmasdan kirdingmi? Tushlikka kim bilan bordingiz? Nima edi? Kim bilan tushlik qilganingiz eding? Qana qara. Sen uyda xotinimsan, tushundingmi? Ishxonada emas. Ishxonada hamma qatori oddiy ishchisan. Yana bitta ortiqcha savol bersang, ishdan haydavoraman. Siz kotiba bilan tushlik qilibsiz. Menga yetishdi hammasini. Bor jona. Endi nima? Tushlik qilmasdan ochimdan o'laymi? Tushlik qilmaydi deganim yo'q. Kotiba bilan bormaydi deyapman. Bor jona. Sumbula. Labbi. Mana qarang. Mana bu xodimni bosha xonamga kiritmang, tushundingizmi? Xo'p bo'ladi. Iltimos chiqing. Tort qo'lingni, o'zim chiqaman. Abbo. Ovqat yeysizmi? Sizdan ovqat yeysizmi deb so'rayman, nima indamayapsiz? Ha, gapirgingiz kelmayaptimi? Ovozimni ham eshitgingiz kelmayapti? Mayli. Juda yaxshi bo'pti. Men ham gapiraman deb o'lib turganim yo'q. Menga ham gapirmang. Och o'tiravering. Mam hujjatlar qo'l qo'ydirib, muhr urdirib tayyor qilib qo'yarsiz. Xo'p. Qachon keling? Kechroq xabar oling. Jatlan ober. Buni yo'qota bir yugurtiring. Erini yo'qotay deganiga adoyi tamom bo'ldi. Voy, qanaqa bilintirding? Buni yo'l oson-ku. Oshqozon orqali. Voy, qanaqa bo'ladi oshqozon orqali? Qanaqa ovqatni yaxshi ko'rasiz degandim, lag'mon dedilar. Ertasiga zo'r lag'mon qiladigan restorandan borib olib keldim. Qo'ling shirin ekan deb shunaqa maqtab yeb ketdilar. Erkak kishi oshqozon bilan sevadi degan gapga 100% ishondim. Onam aytardilar, erkak bitta ovqatni yoqtirib mazza qilib yesa kayfiyati rossa ko'tarilib ketar ekan. Vau, sandan o'rganish kerak ekan. Keldingizmi? Hujjatlar tayyor bo'ldimi? Ha, mashina turdi-yu. Qani? Yo'q-ku? Mabodo o'zingiz olmadingizmi? Nega olaman? O'ziga tashab ketdim-ku, tayyorlab qo'yib qo'ying hujjatni deb.
Qarang boring topib bering. Yo'q, men shotga qo'yuvdim. Boshqa joyda bo'lishi mumkin emas. Men ish nimani bilmayman. Bu jadvalni zo'rg'a to'ldirganman. Voy voy. Kompyuterda boshqa bordir. Chiqarib yuboring qaytadan. Shunga shunchami? Nechta odamga qo'l qo'ydirganman. Yana qaytadan qanaqa qilib qo'l qo'yiberinglar deyman. Chet elga ko'chib ketmagandir. Iltimos qilasiz. Agarchi shunaqa oson bo'lsa-chi, sizga olib kelib beraman-da, hammasiga bittalab qo'l qo'ydirib chiqasiz. Nimayman uni qilishim kerak? Bu sizning ishingiz. Siz yo'qotdingiz. Men yo'qotganim yo'q. Shu yerga qo'ydim. Sizning xonangizda yo'qolgan. Demak, siz javob berasiz. Men qora bo'lmasman, kotibaman. Kotiba bo'lsangiz-chi, Bruno eri bilan hingillashmasdan joyingizda o'tiring. Rahbarlar bilan kamroq kofe ichsangiz, hech nima yo'qolmaydi. A kotibam, xotiningiz hech qanaqa hujjat bermadi deyapti-ku. Bo'lmagan gap. Dadajon, berganman. Buchi rashk qilib, bechara kotiba qizi hammaga yomon ko'rsatib, tuhmat qo'yotdi. Bu kotiba hujjatni nima qiladi? Pishirib yedimi? Yoki tilla yashirilgan xazinani xaritasimidi? O'g'irlab bekitib qo'ysa. Rostanam, kotiba u hujjatlarni nima qiladi? O'sha yo'qolgan hujjatlarni kimgadir sotib pul qilsa bo'ladimi? Yo'q. Bu korxonamizda ishlab chiqarilgan mahsulotlarni so'nggi 3 oylik hisoboti edi. Demak, bu hujjatlar birovga tekinga ham kerak emas ekan-da bo'lmasa. To'ppa-to'g'ri. O'sha hisobotni boshqatdan qaytadan yozsa bo'lmaydimi? Kompyuterda tayyor nusxasi turibdi. Qaytadan chiqarsa bo'ldi. Voy. A shunga shuncha janjalmi? A qaytadan chiqaring uni. Bundan keyin ishxonadagi muammolaringizni uyga umuman olib kelmanglar. Siz kelin ishxonada o'g'limni xotin emas, boshqalar qatori qo'l ostidagi ishchisiz. Shuni hech qachon esingizdan chiqarmang. Xo'pmi? Ko'rdingizmi? Jahl qilib ketganini. Bo'ldi-da endi. Hadeb yosh bola bo'lmagin. O'zi sizni gapingizga kirib nega shuni ishga oldim-a? Halovat ham yo'q menda hozir. Qayerdan ham aytib mana shu gapni-ya. Mana o'rtoqlar. Men kotibaning xonasiga keldim. Qo'liga shu hujjatni topshiribman. Mana bu nima qilganingiz olmay videoga? Sizga ishonchu? Yana meni tuhmatga qo'ymasligingiz uchun har ehtimolga qarshi videoga olamman. Unaqada men ham olaman. Yana montaj qilib unaqa bunaqa deb yurmang. Bemalo olaring. Mana hujjatlar. Qani ko'ringlar. Yana ichida oppoq qog'ozga tashab tuhmatga qo'yib qo'ymayman mana. Oling, oling. Yaxshilab videoga oling. Sizdan hamma narsa kutsa bo'ladi-ku. Voy, qarina, yoningizga bitta guvoh ham olmayapsiz-da. Voy, shu esimga kelmabdi. Hozir olib kelaman. Astagfirullah. Qobil aka, keling, keling. Mana. Nima? Tushunmayapman, nima bo'lyapti? Qanaqa guvoh, nimaga kerak guvoh? Tinchlikmi qizlar? Men bu kotibaga hujjat topshiryapman. Bu qiz keyinchalik menga bermagansiz deb tuhmat qilmasligi uchun sizni guvohligiga olib keldim. Mana mening qo'lidagi hujjatlarni men berdim. Bo'lmasam-chi, bu qizchi videoni montaj qilgansiz deb tuhmat qilishdan ham toymaydi. Kelganingiz juda ham yaxshi bo'ldi, Qobil aka. Shu hujjatlarni qo'liga berayotganimda ham guvoh bo'lib turasiz. Nima? Tushunmayapman. Sizni chaqiraman o'zim. Bo'lmasa olmaganman deb tuhmat qilishim mumkin-da. Nima bo'lyapti? Nima maynavozchilik bu? U eslaring joydami senlari? Nima ekan debman, qo'rqib ketibman. Biror narsa bo'ldimi deb. Shundoq berib ket. Nodir shu yerdami? Nimaga nodirga bermayapsan?
Nodira aka ketuvdilar. Ey Banu, menga qara. Boshliq yeganaga shu hujjatlarni qo'liga topshir. Bo'ldi, masala hal. Xo'jayin Banuni xonamga kiritmang deb buyurganlar. Kirita olmayman. Nima? Tinchlikmi o'zi? Nima bo'lyapti? Ular bir-biri bilan urushib qolishgan. Sandan ruh so'radimi? Urushganmizmi yo'qmi deb? Qarang, san sarashga o'tdilar o'zi. Borlaringga kap katta hissalar uyalmaysanlarmi? O'zi bu ishxonaga bitta doktor olib kelish kerak. Bu ishxonaning umuman jinnixonadan farq qolmabdi. Borlaringga. Voy bu, ichkarida kim bor o'zi? Bosh hisobchi Javlon aka borlar. Ancha bo'ldimi kirib ketganiga? 2 soatcha bo'lib qoldi. 2 soatdan beri bular nimani gaplashyapti? Bilmadim endi. Mana o'rtoqlar. Men kotibxonasiga kirib kelyapman, hujjat olgani. Hoppa. Yana nima qilyapsiz, Banuxon? Voy. Baxtimga qobilaga ham guvohlik ishida o'tirgan ekanlar. Ayo, men o'zim ishim bilan kelganman, seni. Unda xos to'xtab turing, men ham telefonni yoqib olay. Yana boshladilaringmi, ha? Men hujjatlarni olgani keldim. Tayyor bo'lgan bo'lsa, birinchi Qobil aka guvohligida. Meni umumlashtirma, Banu. Men guvoh bo'lmayman. Hozir ko'ramiz, Sumbuloxon nima deb kelar. Sumbuloxon, hujjatlar tayyormi? Mana tayyor, ichini ochib ko'rishingiz ham mumkin. Qobil aka, uzatib yuboring. Hozir ko'ramiz. Hammasi joydamikin, yo'qmikin. Mana bo'lar ekan ishlasa. Ko'rdingizmi Qobil aka? Video olganimi foydasi bo'pti. Hujjatlarni yo'qotmabdi. Mana o'zingizlar guvohsizlar. Hujjatlarni qabul qildilar. Qobil aka ham bunga guvoh bo'lib o'tiribdilar. Meni umuman omalaring. Nima qilyapsizlar o'zi? Men hech qanaqa guvoh emasman, tushundinglarmi? Men o'zimni ishim bilan kelganman. Bunaqada ko'rganlar. Qobil aka ham jindi bo'lib qopti deb o'yladi bularga qo'shilib. Xullas, Sumbuloxon. Nodir kelgandan keyin meni qo'ng'iroq qilib chaqiring, iltimos. Juda ham zarur ishim bor, xo'pmi? Aytgancha, ikkalang ham o'zingizni bir o'qitib yuboringlar. Toba. Hozir yo'lga chiqaman. Ovozimni eshitgisi kelib qoldimi hali? Bo'ldi. Suhbatingga tashlaman jonon, dil sog'inchim tinglamasmisan? Gaplarim ko'p aytgani inon, ko'zlarimdan anglamasmisan? Qalay? Oho. Seni go'zalligini ta'riflashga til ojiz. Olamda ikkita go'zal bo'lsa, bittasi sensan. Agar mabodo bitta bo'lsa, u ham sensan.
Abba, kayfiyatı rasayım rasva kıldın ki ha. Şunu istesem, kayfiyatım yok oladı, şunu istetmekin. Sumbula xon. Oxir gapingni lekin tushunmadim, boru. Qaysi gapimmi? A, Telegramdan yozdingmi? Qachon? Hozir. Men sizga Telegramda yozganim yo'q. Nima? Voy, men nomimdan sizga kimdir yozibdi. Nima? Qani berchi? Mana, ko'rdingizmi dadajon? Hozir kelsin. Men uni ko'rsatib qo'yaman. Aytsam ishonmagandingiz. Bu katıba kız ozi turmuşki çıkkan mı ozi yuğumu? Yuğu de. Tentey mi bu ozi? Nima kılı bu ailesi bar adamge ilakşı yürüdü. Dadacan hazırçı pulu kub, mansab dar, boylage ilakşı adıyan kızla kubip gitken. Kendi küllerge kaldıge. Tövbe. İlgari üylengen yigitlerini aldıge kızla kegende gapirmasdan iymanib uyalib turardi. Tavba deyishdan boshqa narsa yo'q. Ha, yuring shef. Shunday yurdim deng? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Sumbulani adasi kim? Ha? Tinchlikmi? Qiziz, meni xo'jayinimni kotibasi bo'lib ishlaydi. Siz Nodirjonni ayolimisiz? Ha. Tanishganimdan xursandman. Bilasizmi, qizim Nodirjon rosa maqtaydi. Yaxshi rahbar. Tilli inson deydi. Shu bekorga maqtamabdi-da. Tushunmadim. Xullas, qiziz xo'jayinimni yo'ldan urayapti. Nima? Nima? Bo'lishi mumkin emas. O, sinim, gapingizni o'ylab gapiring. Mani jiyanim unaqa qiz emas. Nimani? Yo'ldan urdi-ku? Sinim, isbotingiz bormi? Aytib turibman-ku. Menga qarang, balkim siz yolg'on gapirayotgandirsiz. Biz qayerdan bilamiz? Oldin gapingizni isbotlang. Agar gapingiz rost bo'lsa-chi, ertaga ishdan bo'shaydi. Nega ertaga ekan? Bugunoq bo'shatamiz. Hozir erim bilan gaplashgan SMS'larni Telegramda ko'rsataman. Qani? Thank you.
Bo'ldi, ishxonada gaplashamiz. Bo'pti. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Endi keldingmi? Bugun shanba bo'lsa, tushlikdan keyin hammaga ruxsat berilgan bo'lsa. Soat necha bo'ldi? Avtobus kutdim. Avtobusdan tushib, keyin metroga tushdim. Ana mana qo'g'unimcha vaqt o'tdi. Sizga o'xshab tayyor mashinada kelganim yo'q. Ha, uyga kelarkansiz. Mani ham olsangiz bo'lardi. Nima? Men seni boshlig'im bo'lib turib, endi haydovchilik qilishim qoluvdi senga. Began emasman-ku. Men qara. Ko'p gapirmagin-da, dushanba kuni borib arizangni yoz. Boshimni qotirmasdan. Voy, nimaga? Ishdan bo'shading. Shunga. Hech qachon yozmayman. Agar yozmasang, statya bilan bo'shataman. Hech haqqi keyin ishga olishmaydi. O'zidan o'zingiz sababsiz ishdan bo'shatishga umuman haqqingiz yo'q. Gap ko'paytirmagin. Xo'p, aybim nima? Sizga yoqadigan kotiba ishdan bo'shab ketsa, endi alamingizni mendan olasizmi? Kotibani bu yoqda, umuman aloqasi yo'q. Xo'p. Sababi bormi? Yoqmayapsan. Sen bilan bitta joyda ishlagim kelmayapti. O'zicha sen uyda ko'ruvchi jonimga tegib ketding. Endi bir kam ishxonada ham ko'rishim qoluvdi. Qattan ham seni o'z ishga oldim-a? Bor boshqa joyda ishla. Ahsun bola ketdi-de. Ne qara? Nega kelinni ishdan haydading? Gapir. O'zingiz ishxonadagi gapni uyga olib kelmagin degansiz. Nima qilasan endi ishimga aralashib? Ne qara? Biror ayb ish qildimi? Gapir. Ishlarimga aralashmang. Yosh bola emasman-ku. Sen yosh boladan battarsan. Ko'rdim. Kotib ay bilan nima ishlar qilib yurganingni. Ertaga yo'q. Kelinni o'zingi kotiba qilib ishga olasan. Nima? Seni qaytadan tarbiyalayman. Seni o'z holingga tashab qo'yib adashgan ekanman. Mani ishimga aralashmang. Keliningiz ishdan bo'shadi, tamom. Qaytib olmayman. Shunaqami? Sen yoshligingda onangdan ajralganman. Ko'pchilik uylaning, uylaning deganda men bola o'g'ay onani qo'lda qolmasin deb uylanmagandim. Ko'pchilik o'shanda hali bolangiz katta bo'lsin ko'rasiz. Sizga hali rahmat ham aytmaydi degandi. Afsus. Ular to'g'ri aytishgan ekan. Ularning gapiga ishonmay o'tirib mana. Alo. Assalomu alaykum. Eshitaman? Go'zal? Tushunmadim. Qaysi go'zal? Aa, go'zal opa, sizmisiz? Men Bonuman. Ha. Sumbula bo'shab ketdi-ku. Uni turmushga berishayotgan ekan. Yaqinda to'yimish. Endi shaxsiy kotibalari manman.
Bilasiz ku. Yer bermoq, jon bermoq degani. Yaxshi. Yo'g'i. Sog' bo'ling. Xo'p, salomat bo'ling. Xo'p. Hocayın, çay mı yoki kahve mi? Hiç neyse gelemez. Şaşmay. Menge, naka cahliyizi kimi. Bir yada hatın izmez, katı ben gizmene. Sumbulege kanaka mamalaka gen bu siz. Menge yemşu naka mamalakalin. Hop bola dedi. Şunda obusun. Yaxşı ham bitti. Xüsusi firmanın rahbari ekansiz. Vazir bo'lib qolsangiz bormi? Bilmadim.